Assalomu alaykum, hurmatli kanal a'zolari. Mana bugun hafta kuniga yakshanba, biz mana Marg'ilon kombinat mol bozoridamiz. Bu yerdan sizlarga chiroyli novoslar, boqilgan hamda boqma novoslardan ko'rsatishga harakat qilamiz. Sigirlardan iloji bo'lsa, yana bolalardan ham ko'rsatib ketamiz. Egalari ruxsat bersa. Bu novosimiz mana birinchi qatorda turgani uchun mana og'iz olib chiqib qo'yishibdi. Bu sotildi, 17 million 200 mingga sotildi hozir bu. İloji bo'lsa o'sha sotilganlardan so'raganlar bor edi. Shuning uchun sotilganlardan ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Bu yerda 3 ta bor mana, bu birinchisi. Mana bu yerda 2 tasi bor ekan. Bu 31 millionga sotildi bular. Bu olam olimiz 9 million 200 ga mana og'iz olib chiqildi bu ham, shunga baylandi mana. Tomonda mana qora parodadan bor ekan, o'zimizni mahalliy mollardan, bu qirg'izlar emas, kuchli parodalardan emas. Bu ham jup olib chiqildi. Mana bu yerda sherigi mana. Yeah. 21 millionga chiqibdi bu oq bilan, bu qora. Bitta mana suvda bo'layotgan novoslarni ko'rsatib ketamiz. Bitta ham jup ekan. Oldin puldi. Bu da 580-600 kilo atrofida jibo vestlari var bu ikkalasini. İkkalasi 29,5 millionga savdosi bor. Mana boqilgan novozlarni zo'ridan bor ekan bu yerda mana. Jupiga 65 millionga savdo bo'lyapti. 65 million baho aytilyapti. Uzr. Keyingi navbatdagi buqamiz, bu ham mana katta buqalardan ekan, bunga 35 million baho aytilyapti. 25 million savdo bo'lyapti, 10 million kam so'ralyapti aytgan buqalardan. Jiboy vazni 1 tonnadan oshiq, 20 kilo 30 kilo oshig'i bu. Mana bu yerda sotiladigan qirg'iz ko'chat buqatalar bor ekan. Hali boshga to'lmagan ha bular, bo'za ya? Bo'za ekan hali bular mana. Pulu qanaqadan endi aka? Qancha so'ralyapti? Qancha savdo bo'lyapti? Quyuq suyuncha 70 dan bermayapti. 7300 dan uchalasini o'zi qozon tayilgan ama oxirlab qol. 7300 dan berganlari yo'q ekan mana. Mana shu 3 ta novoschani. Bular qirg'iz buqalaridan, lekin o'rtasidagi mana ajoyibroq bo'lgan mana. Bo'yinlari ham ajralib turibdi mana baqbaqalari bilan. Brizi 90 200 kilodan oshiroq. Bu 200 kilodan kamroq shunaqangi jiboy vazndagi novoschalar. Mana bunisi 210 kilodir balkim. Kichkina bo'zachalar ekan, 7300 dan bermayapti ko'chatligi hisobiga. Keyingi navbatda qator mana buqalar, mana bu yerda chiroyli yuboringlar. 10,5 million, 11 milliondan baho aytilyapti bularga mana.
Oje bozor oxirlab yaxshilanib yerga yetib qolishdi mana. Bitta yana bitta yaxshisi bor ekan-u, buni sal kallasi kichikroq ekan. Taxjon qizim deshiga bordi. 7.5 million ishdi, hozir 10 million ishdi. 10 millionga boryapti mana mash qizili. Keyin navbatda mana ko'chat movosalar qirg'izmi? Qirg'izdan olotilgan ekan mana ko'chatni zo'rlari. Optimiga 7 million 800 danga boryaptimi yo bo'xaytilyaptimi? Bularda 8 million 600, 8 million 500 dan ikkalasini so'ralibdi. Bulari 78 dan bo'pti mana savdosi. Juva vazni qanaqa? 300 kilo yon berdan bular? Halb 300 kiloni pastida novostalar mana. Ha, bular 310 berishi mumkin lekin. Mana bitta yana bitta bor ekan. Mana ko'chat novostalar. Pul shuna bo'lyapti. 8.5 dan bulari mana 7 million 800 dan. Mana ko'chat novosi dehqon akalarimiz o'zlarida mana yakka-yagona dehqonlardan ham oling deganlar bor edi. Bari olib sotarlar ko'rsatavermasda mana yakka-yakka novosalardan olyapmiz. Puli 6 millionga boryapti. Siz sotyapsizmi? 6 millionga bermayapsiz. Yo'q, bermayman. Mana dehqon akamiz o'zidan Hasanbek akamiz 6 million 200 ga berib yuborar ekan. Kulordan ko'chatlardan so'raganlarga mana qator o'raqilib boqadigan novostalar mana. 5 milliondan tanlab olish ekan bu yerda. Tanlab olib Keyingi navbatda mana garantiyali ko'chat novostalaridan bor ekan. Qirg'izni o'tganmi? Bu qirg'izni o'tgan ekan mana. Pul qanaqa bo'ladi? Bular endi bozor ozi yangi yil haftacha yo'qroq. Bo'ladi, 5.5 dan beraveramiz. Har kuni 5 ga o'tib beramiz. Qimmat emasmi aka? Ko'chat yaxshi tomonlar. Mash uchalasi 15 pastda bitadimi? 15 pastda bitadi mana. Shunaqangi mana ko'chat novosalaridan qilib beraman deganlarga telefon nomer qo'yamiz. Aka, bu 3 ta ekan, ko'proq olaman deganlarga qilib beraveramiz. 100-ni ko'rsatdim. Ya, 100-ni olmaymiz, telefon nomer yozing. Ayting. 90-li 90-li 300 300 28 30. 28 30. Aldi, aldi, buzmaylar. Bo'ldi. Ishlayotgan nomeri shu ekan. Mana bu tomonda ham qisman kattaroqlari bor ekan. Bular turi qanaqa aka? 6.5 millionga yoz bermadi. Ro'zdan to'qtirgan bu ballon. 6.5 millionga bermadi mana masana. Buni 6 million 100 ga bermadi. Nomerni yozoring. 91li 668 41 31 qo'yib yuboring. 91li 668 41 31. To'ppa-to'g'ri.